alaykum, assalomu alaykum barchaga. Yaxshi kayfiyat tilagan qo'lda sizlar bilan Temurbek. Temurnur kanalida ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugungi videoroligimda blogger bo'lish haqida batafsil tushuntirishga harakat qilaman, ma'lumot berib boraman. Blogger nima o'zi? Blogger ya'ni siz o'zingizni yo'nalishingizda kontent tanlab ijod qilib borsangiz blogger hisoblanasiz. İctimai tarmoqlarda sahifangiz bo'lsa, YouTube'da ko'pchilik blogerlik qilmoqda. Chunki sababi YouTube'da agar siz kanalingiz yaxshi rivojlangan bo'lsa, yaxshigina daromad olishingiz mumkin. Buning uchun YouTube'ning o'zi standartlari bor, ya'ni monetizatsiya degan narsa bor. Monetizatsiya siz kanaldan daromad olishingiz uchun narsa bu. Qisqa qilib tushuntirganda Google AdSense degan hamkorlik dasturi bilan shartnoma tuzib kanalingiz orqali foyda olishingiz mumkin. Kanaldan qanday foyda olinadi? Kanalingizdan foyda olish uchun 1000 ta obunachi hamda 1 yil davomida qo'ygan videolaringiz 4000 soat ko'rilgan bo'lishi zarur. O'shanda monetizatsiya yoqishga ruxsat beriladi. Monetizatsiya yoqish uchun adresingiz to'ldiriladi hamda bankdan hisob raqami ochilib, o'shanga ulanadi. Uni keyingi videoda tushuntirib borishga, alohida video qilib tushuntirib borishga harakat qilaman. Buni o'zi bir katta ish. O'shangacha bo'lgan bosqichdan qanday o'tish haqida ma'lumot berib borishga harakat qilaman. O'zimni kanalimda hali yonmagan. Ba'zi bir sabablarga ko'ra video joylolmay qolyapman. Shaxsiy ishlarim ko'paygan sababli. Bundan keyin ko'proq video chiqarib borishga harakat qilaman. Xo'sh, sizning biznesingiz bor deylik yoki bir hunaringiz bor. Masalan, siz oshpazsiz. O'zingizni sohangiz bo'yicha bitta kanal ochib, chiroyli nomlab, o'sha ovqat pishirishlarini, sarasurlarni joylab borsangiz video qilib, o'zingizdan obunachilar ko'payishni boshlaydi. Hamda siz monetizatsiya yoqishga imkoniyat tug'iladi. Xo'sh, blogerlikning plus tomonlarini yana aytib o'tishga harakat qilaman. Blogger bo'lsangiz, ko'pchilik sizni taniydi. Hamda reklamalar olib ham qo'shimcha daromad qilishingiz mumkin. YouTube'ni o'zidan premierni shu ma'lumotlarga qaraganda 1000 ta prosmotr uchun, ya'ni siz monetizatsiyangan tasavvur qilsangiz, sizning videolaringiz 1000 ta ko'rilsa, $5 15 dollargacha daromad olishar ekan. Bu ko'rilgan davlatlarga ham qaraydi. Agar Rossiya yoki Amerikada sizning videolaringiz ko'proq ko'rilsa, siz ko'proq daromad olishingiz mumkin. O'sha yana siz agar o'zingizni ma'lumotlaringizni darslik qilib ham sotishingiz mumkin. Ya'ni bepul videoroliklar qilib joylab borasiz hamda darslik tayyorlaysiz videorolik qilib, o'z sizning kanalingizga shu yo'nalish bo'yicha o'quv onlayn darslarim bor. Shunday deb ta'riflar qo'yib sotishingiz ham mumkin. Bu qo'shimcha daromad hisoblanadi. Xo'sh, yana blogger bo'lish uchun nimalar kerak sizga? Blogger bo'lish uchun avvalo birinchi o'rinda telefon bo'lsa yetarli. Agar siz professional darajada ijod qilmoqchi bo'lsangiz, kamera kerak, kuchliroq kamera, mikrofon, boya mikrofon deyiladi. Mana bu yerga buni taqib qo'yiladi, menda yo'q. Lekin o'sha bo'lsa, intervyular olib o'zingiz gapirganingizga juda ham qulay. Yaxshi noutbuk kerak. Boshida siz telefonda ham boshlasangiz bo'ladi. Montaj dasturlari bor. Keyin masterdan foydalanish qulayroq shaxsan men uchun. Telefondan montaj qilsam, o'sha keyin masterdan foydalanaman. Yana sizga nimalar kerak bo'ladi? Iloji bo'lsa arzonroq internetli sim karta kerak bo'ladi. Internetingiz arzonroq bo'lsa ham tezligi baland bo'lsa ko'proq video joylash imkoni sizda paydo bo'ladi. Hozircha ma'lumotlar shulardan iborat edi. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimga obuna bo'ling.
Yana qo'shimcha videolar qilib borishga harakat qilaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.